Arvoh! Arvoh! Ishtonim ho'llab qo'ydi deb. Men ham qo'rqib ketdim. Qo'rqmang, aka. Hop. Nima bo'lyapti? Nima qilyapsizlar? Tashlab ketmanglar hali. Nima qochyapsizlar? Qayoqqa ketib qoldinglar? Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti? Kimdir tushuntirib bersa. Shotursun aka? Bonu? Sanmisan? Ha, qatlaga tashlab ketdingiz. Yo'l topolmay qiynalib ketdim. Meni ham ko'mmoqchi bo'ldi. Mana ifloslar. Romeo bilan Juliettani ruhini bezovta qilib qo'yding. Shaharga ketinglar, uyimga olib borib tashlang. Hop. Keldimga. Niyam belgi tepdi bu. Voy! Ana endi o'lding. Bir marta menga ishoning, men bilan yuring. Ana yerda xayolga sig'magan ishlar bo'lib ketyapti. Aniqmi? Aniq, agar oldin o'tgan bo'lsa, xohlagan ishingizni qilasiz. Miltig'imni olib chiqaman hozir.